Savol: Muqaddas islom dinimizda hijratning ta'rifi qanday? Albatta, hijrat so'zi ko'chishlik ma'nosida keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Madina shahridan Makkaga ko'chganliklari uchun hijrat deb nomlandi va mana shu ko'chishlik hijrat shu hijriy sana ham shu hijratdan boshlandi. Payg'ambarimiz alayhissalomning hijrat qilishliklariga sabab Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga Makka mushriklari ta'ziq ko'paytirgandan keyin, ta'ziqlari kuchayib ketgandan keyin Alloh taoloning amri bilan Payg'ambarimiz alayhissalomga u shahardan Madinaga ko'chishlikka amr bo'ldi va Payg'ambarimiz alayhissalom o'zlari va sahobalar shu joyda hijrat qildilar. Va Madinada yashab islom dini keng yoyilib, islom dini quvvatlanib rivojlanib, ko'p joylarni fath qilish boshlanib, Makkani fath qilganlaridan keyin Payg'ambarimiz alayhissalom bugundan boshlab hijrat tugadi dedilar. Va shunday da'vat qildilarki, sahobalarga qarab, sizlar bugun kichkina jihoddan katta jihodga o'tdilaringiz dedilar. Ya Rasululloh, kichik jihod nima, katta jihod nima deb so'raganlarida, u zot aytdilarki, kichik jihod bu bugungi qilgan janglaringiz va bugungi qilgan fathlaringiz kichkina jihod hisoblanadi. Asl jihod endi bu insonni o'zining nafsini tarbiya qilishligida boshlanadi. Jiddiy jihad qilishligi nafsining kuyiga kirib, har xil yomon ishlarni, noshar'iy ishlardan o'zini tortib turishligi bu eng katta jihod mana shudir dedilar. Ana demak birodarlar, bugungi kunda hijrat qilishlikka odamlarni da'vat qilib, o'zlarining yolg'on g'oyalari bilan o'zlarining fisqu fujur ishlariga sherik qilib, jinoyatlarga sherik qilishlik uchun yosh farzandlarini aldab hijrat qilishlikka targ'ib qilmoqdalar. Albatta bu xato hisoblanadi. Bundan ehtiyotda bo'lishligimiz kerak, e'tiborli bo'lishligimiz kerak. Alloh taolo hammamizni adashlikdan o'zi parvardigor o'zi saqlasin.